Iya, sizlarmidilaring? Assalomu alaykum. Va alaykum. Assalom, qalaysan? Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Qalaysan? Yaxshimisiz? Qizimsiz? Yaxshi ko'ra oldingizmi? Zo'r. Charchamay. Xudoga shukur. Qiynalmadilaring yo'lda? Yo'q, ko'z tegmasin, buncha chiroyli bo'lib ketding. Rahmat, opajon. Qani uyga? Man 200larmikan deb o'ylabman. Ha, mayli, yo'qmidi? Endi kelib qoladi, opa. Bo'ldi-da, ungacha choy ichib, Bo'ldi. gaplashib o'tiramiz. Qalaysan sen, kichkintoy? Endi o'tib o'tirib turinglar, opa. O'ting. Choyni yangilaya. Yo'q, yangilamay qo'yaver. Iliq bo'lsa bo'ldi. Ne, qaynoq ozgina kuying. Yo'q, yo'q. Iliq bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Sen bilan gaplashgani keldim, choy ichgani. Bo'ldi-da, opajonim. Qani bir. Nima gaplar? Tinchmi o'zingiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, ishlar bilan yuribmiz. O'zingchi? Xudoga shukur, rahmat bo'ladi. Kuyovim yaxshimi? Bo'ladi. Rahmat, asalim. Nima yangilik? Sen qalaysan? Menda yangilik yo'q, opa. Qo'yaverasiz. Ol. Nima bo'ldi? O'sha so'tagir baribir so'taydi, opa. Qo'y, singlim, unaqa dema. Qarang, ahvolni qarang, opa. Nima bo'lsa ham ering bor. Singlim, qo'y. Nima bo'lsa ham dardingni aytadigan insoning bor. Shunaqa deysiz-u, erkak kishini boshida qo'lga olmasangiz bo'lmaydi-da, opa. Men ham senga o'xshaganman, singlim, boshida. Mana hozir erim yo'q. Bilasan, pochchang boshqasi bilan yurib ketdi. To'polon, janjal ko'p qildim. Mana ikkita bolasi ham ko'ziga ko'rinmadi. Boshqasi bilan yurib ketdi. Bo'ldim. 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 O'shaning uchun singlim vaqtida eringni qadriga yet. Kuyovim biram tilla bola. Seni juda yaxshi Opa, ko'radi. qo'ying, qatta. Ikkita nonni tengini ko'tarib kelmaydi-ku. Sen qiz, ey. Yana tog'ini yaxshi deysiz. Rostdan Kunda juda g'ishovadan yaxshi. Boshim chiqmaydi, opa. Ishoning. Qara, eshik jiringlab. Kuyovim keldi shekilli. Keldilar-da. Kelin. Yaxshi. Tinchlikmi aka? Biror narsa kerakmidi? Yo'q, mehmon bormidi? Aha, opamlar Yaxshi kelgan. o'tiribsizlarmi? Aha. Yo'q, rahmat. Ha.